Assalomu alaykum, mahorqullar kanaling aziz muxlislari. Yana sizlar bilan kanalimiz orqali uchrashib turganimdan juda ham xursandman. Doimo sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bugun sizlar bilan birgalikda salofan paketdan qizil atirgulni qanday yasalishligini ko'rib chiqamiz. Juda ham oson. Yasalishi oson atirgul. Katta vazalar uchun yasaymiz. Mana shu ko'rinishda bo'ladi. Uning uchun qizil salofan paket oldim. Bu juda ham arzon. Musorlar uchun, yengil narsalar uchun tayyorlanadigan, ishlatiladigan paket. Bog'larini qirqib oldim. Tikilgan joyini ham qirqib olamiz, tashlab yubormaymiz. Bular simimizni yo'g'onlashtirish uchun kerak bo'ladi. Endi buni o'rtasini ochib olamiz. Tekizlab to'g'rilab olamiz. Bunday paketlardan 3ta paketni olamiz. Har bitta gulimizning qismi uchun 3ta paket kerak bo'ladi. Mana 2-chi paketni qo'yib oldim. Mana bu 3-chi paketni qo'yib oldim. Endi buni 2ga taxlab olamiz. 2ga taxlab oldik. 6 qator bo'ldi. Har bir qatori 2tadan. Demak, 12 qavat bo'ladi. Yupqa paket. Endi buni dazmollab olamiz. Dazmolimiz juda issiq bo'lmasligi kerak. O'rtacha issiqlikda qarab-qarab dazmollaymiz. Agar isib ketsa yopishib qoladi. Juda ham chiroyli qizil bo'ladi. 6 qavat bo'lganda. Mana bir tomonini dazmollab oldik. Endi orqa tomonini ham dazmollab olamiz, chunki orqa tomoni juda ham yaxshi yopishmaydi. Shuning uchun orqa tomonini ham dazmollab olaman. Bo'lmasa gullarimiz juda chiroyli chiqmaydi. Ikkala tomonini ham dazmollab olamiz. Bunday to'rt burchak salofanlardan bizga 4ta kerak bo'ladi. Har bittasida 3tadan paket ketadi. Demak, 12ta paket ishlatiladi. Mana shu holatda bo'ldi, juda ham chiroyli. Mana to'rt burchak paketimizni tayyorlab oldik. Bunaqadan 3ta tayyorlab olgan edim. Hozirgi tayyorlaganim bilan 4ta bo'ldi. Endi buni qo'yib qo'yamiz. Bargi uchun zangori paket olamiz. Bu zangori paketimiz 10 kilolik paket, katta paket, qalinroq. Bargi uchun juda ham chiroyli chiqadi. Buni ham bog'larini qirqib olamiz. Hamda tikilgan joyini ham qirqib olamiz. Bu tikilgan joyidan qolgan mana shunday lentachalar simimizga yo'g'onlashtirish uchun kerak bo'ladi. Buni ham yon tomonlarini ochib olamiz. Mana ochib oldik. Buni endi 2 taxlab olamiz. 2 taxlaganimiz 4 qator bo'ldi, 4 qavat bo'ldi. Endi buni orasiga qora paket qo'yib olamiz. Qora qo'ysak, bu zangorimiz bir chiroyli bardi, haqiqiy bardi rangini beradi. Mana qora paketimiz ham 10 kilolik. Buni o'rtasidan bo'lib qo'yamiz. Ikkalasini taxlasak qalin bo'lib ketadi. Qorani taxlamasdan o'rtasidan bo'lib zangorini orasiga qo'yib oldik. Bitta, qoramiz ham 2ta. Pastida ham 2ta, o'rtada ham 2ta, tepada ham 2ta. 6 qavat bo'ldi. Yupqa pushti qizil paketimiz 12 qavat bo'ldi, chunki u juda ham yupqa edi. Bu 6 qavat bo'ldi. Mana endi buni dazmollab olamiz. Buni ham qizil paketimizni qanday dazmollagan bo'lsak, shu holatda
hamma joyini avval bir tomonini, keyin ikkinchi tomonini dazmollab olamiz. Mana shu ko'rinishda bo'ladi. Mana dazmollab oldik, juda ham chiroyli rang bo'ldi. Endi zangori paketimiz turib turadi, qizilimizda. 17 santimetrga 17 santimetr to'r burchaklarni qirqib olamiz. Mana 17 ga 17 to'r burchaklarni qirqib oldik, to'ralasini ham. Endi buni 2 ga taxlaymiz. Yaxshilab taxlab olamiz. Yana 2 ga taxlaymiz. Ochamiz. Ochganda o'rtada chiziq bo'ldi. Chiziqni 3 ga taxlab turib, 3 uni yon tomonga ozgina qiyrixon qilib taxlaymiz. Chap tomondagi 3 buni ustiga kelib tushish kerak. Mana shunday. Ichkarisidagi chetiga devoriga tiralib turish kerak. Agar tiralmasa, qirqanimiz o'sha joyi qirqilmay qoladi. Endi o'rtadan pastrog'idan aylana qilib qirqib olamiz. Bu burchagini ham aylantirib qirqib, pastgacha olib kelib olamiz. Uchini ham, uchidan ham ozginani qirqib olamiz. Mana ochganimizda 6 ta gulbarg tayyor bo'ldi. Har bittasidan shunday 6 ta gulbarg chiqadi. 2 ga taxlaymiz, yana 2 ga taxlaymiz. O'rtasini taxlab turib, yon tomonga qiyrixon qilib taxlab olamiz, unisini ustiga taxlab olamiz. Ahamiyat beramiz, cheti-chetiga tiralib turish kerak. Endi buni ham pastidan boshlab burchagini aylana qilib qirqib, bu burchagini ham aylana qilib qirqib olamiz. Uchini qirqib qo'yamiz. Mana ikkinchi gulbargimiz ham tayyor bo'ldi. Mana oxirigacha tiralmaganligi uchun mana bu joyi qirqilmay qolgan. Qirqib qo'yasizlar ozgina. Mana hammasini qirqib oldik, to'ralasini ham. Endi bitta gulbargni olib qo'yamiz. Mana bu 6 taligidan bitta gulbargni oldik, unda 5 ta qoldi, pastida bitta bo'ldi. Bunisidan 2 tasini olamiz qirqib. Tepasida 4 ta qoldi, pastida 2 ta. Bunisini endi 3 ta qirqib olamiz, 2 ta 3 ta bo'ladi. O'rtasidan bo'lib olamiz. Unisi 6 taligacha turadi. Mana endi bularni hammasini gulbarni o'rtasidan sham bilan ozgina qizdirib shunday chiziqcha hosil qilib olamiz. Bu gulimizni ko'rinishiga chiroyli bir ko'rinish beradi. Haqiqiy gulga o'xshab. Har bitta gulbargimizni o'rtasidan taxlab, qizdirib chiziq qilib olamiz. Mana shu ko'rinishda bo'ladi. Hammasini mana qizdirib oldik sham bilan. Endi bularni chetiga kley surkab, aylana holda bir-biriga yopishtirishimiz kerak. Ungacha simimizga sim olamiz.
Сымымызге клейді сүркеп, біттәлі гүл бәлгімізді әрші үчіге өпіштірамыз. Бұ әтір гүлімізді ең үш томаны болады, ең типі қысмы болады. Енді қогелларыны әйткенімдей өзгіне кілей сүркеп, бір-бірге өпіштіру аламыз. Мұна бі үкітәлігімізді өпіштіру алдық. Енді үштәлігімізді өпіштіру аламыз. Мұна үштәлігімізді әм өпіштіру алдық. Бірін кетін, әм әсіні мәніш қолетті өпіштіру аламыз. Мені хамасыны өпіштіру алдық. Енді қайчымызны үші білін бәргілерді, арқа томанға гүл бәргілерімізні қайырып қойамыз. Мұна шығалатта, әмәсіні арқа томанға қайыр боламыз. Мұна қайыр болдық, енді сымымызға абалан бар. Мұна бі үкітәлік гүлбәргімізні өпіштір боламыз. Типпасыға кілей сүркейміз. Бірін кеттіклік білін өпіштіреміз. Мұна үкітәлік. İki tələgini yapıştırdık. İndi iki tə üç tələgini yapıştırıb aləmiz. Mənə üç tələgini apkəb aldık. Onun tippəsəgə kiləy sürkəb. Açıq tamanıgə gülbərgini toğrıləb durub yapıştıramız. İndi ki ingi üç tələ gülbərgimizini yapıştıramız. Сымымыз ұзын, гүліміз кәттәлігі үчін. Мәна, үштәлігімізді әм өчіқ томаныға қарап тұрып, үші жөйіге гүлбәргіні тұрылап тұрып, өпіштіру алдық. Бірін кеттінлік білін, әзір енді 4-сіні, кейін 5-сіні, кейін 6-сіні, әмәсіні өпіштіру аламыз. Бұ гүліміз жүді әм чырайлік. Yəsəlişə qəm, cədə həm əsən. Qəttə vəzələr üçün cədə həm çıraylı bələdi. Mənə 5-sini həm yapışdırıyab biz. Altıncısını həm gülbərqləri gə kiləy sürkə valib. Bunu həm yapışdır valəmiz. Qatda bir çıraylik ətrə gül çıxdı. Yaxşı ilə müstahkəmləb qoyamız təqlərini. Məş xalətdə buldu. Енді тәгеге гүл қонасы дейміз мұ? Гүлді қонечасыны, гүл түвекчасыны кесейміз. Оның үшін зәңгөрі
Salafanimizdan olamiz. Mana gulga tayyorlay, bargiga tayyorlagan salafanimizni oldik. Unga 10 santimetrda olindi. Buni ham gulbargimiz qanday taxlangan bo'lsa, shunday taxlab olamiz. Buni qirqilishidan o'rtasiga qarab qirqib olamiz, 3 burchak qilib. Uchini ham qirqib oldik. Endi buni ham ana shu gulimizni tagiga kley bilan yopishtirib qo'yamiz. Mana 6ta 3 burchak bo'ldi. Kley surkib olamiz. Hamda yaxshilab yopishtirib qo'yamiz. Mana yopishtirib oldik. Endi mana bu simimizni ozgina yo'g'onlashtirib olishimiz kerak. Gulimizga nisbatan simimiz ingichkaroq, shuning uchun mana bunday qolgan qiyqimlardan, ya'ni chetidan, salafanlarimizni chetidan o'rab olamiz. Mana qora paketimizni qirqib olgan chetini o'rayapman. Rangining ahamiyati yo'q. Eng oxirida, lekin zangori paketni o'rashimiz mumkin. Mana shu holatda yo'g'onlashgungacha o'zlaringa qanday ma'qul bo'lsa shu holatgacha o'rab olasizlar. Mana qizilni o'radim. Qoradan keyin endi ustidan zangorini o'rab olamiz. Mana shu holatda oxirigacha zangor paket bilan o'rab qo'yaman. Mana endi bargini qilamiz. Bargi uchun zangor paketimizdan qirqib olamiz. Eni 5 santimetr, bo'yi 10 santimetr bo'ladi buni ham. Mana 5 santimetr eni, uzunasi 10 santimetr. Bundan endi bargini shaklini, barg shaklini chiqarib olamiz. Chetidan ozgina qoldirib tepaga qirqib, yon tomonidan uchidan ham qirqib olamiz. Mana shu holatda barg chiqdi. Endi buni chetlarini ozgina uch burchak qilib qirqib qo'yamiz. Barglarning ko'rinishi, haqiqiy barglarning ko'rinishi mana shu holatda bo'ladi. Shuning uchun biz ham o'sha haqiqiy barga o'xshatib qirqib qo'yamiz. Mana shunday ko'rinishda bo'ldi. Mana 3ta katta barg bo'ldi. Qirqib olganimizdan 4 edi, uni bitta bargini 2ga taxlab, 2ga bo'lib, bundan 2ta kichkina barg chiqaramiz. Bargimiz 5ta bo'ladi, 2ta kichkina, 3ta katta barg bo'ladi. Bunga ham barg shaklini berib olamiz. Buni ham chetlarini qirqib olamiz. Mana shu holatda bo'ldi. Endi bularni ham o'rtasidan taxlab, shamda qizdirib, mana shunday chiziqcha hosil qilib olamiz. Yon tomonlarini ham chiziqcha qilib olamiz. Bargda ko'rinishini, tomirchalarini ko'rsatib qo'yamiz. Mana shu holatda bo'ladi. Hammasini mana shu holatda qizdirib olamiz. Endi 5ta bargimizda 5ta ingichka sim olamiz. Simlarimizga zangori paketimizdan o'rab olamiz. Uchiga kli surkab har bitta simimizni bittadan mana shu holatda o'rab chiqamiz.
oxiriga ham klei surkab qo'yamiz. Mustahkam bo'lishligi uchun. Beshalasini ham mana o'rab oldik. Endi bargimizni orqa tomoniga klei surkab bu simlarimizni o'rnashtirib yopishtirib qo'yamiz. Juda ham chiroyli bo'ldi bargimiz ko'rinishi. Hammasini shu holatda tayyorlab olamiz. Mana tayyorlab oldik. Endi birin-ketinlik bilan barglarimizni o'rnashtirib olamiz. Birinchisiga ozgina selofandan o'rab olaman. Ikkinchi bargni yopishtiramiz. Uchinchi bargni yopishtiramiz. Yana ozgina o'ralgandan keyin qolgan ikkita kichkina barglarimizni ham selofan bilan o'rab olamiz. Mana barglarimizni chiroyli qilib o'rab oldik. Endi buni gulimizni sizlarga qayt ma'qul kelsa o'sha joyiga o'rnashtirib, ikkalasini baravariga kleylab, zangoridan yana o'rab ketasizlar. Mana shu holatda oxirigacha o'rab olamiz. Mana o'rab oldik. Endi barglarini ochib olamiz. Juda ham chiroyli, rangi ham juda chiroyli chiqdi bargimizning rangi, haqiqiy barglardek bo'lib. Gulimiz ham juda ham chiroyli chiqdi. Sizlar ham yasab ko'ringlar. Sovg'aga uylaringizni bezashga juda ham chiroyli gul. Buni endi chetini sham bilan qizdirib qo'ysalaring, mana bu selofanimiz mustahkam bo'lib, simimizga yopishib qoladi. Mana gulimiz tayyor bo'ldi. Men och pushti rangli selofandan ham qilgan edim. U ham juda ham chiroyli chiqdi. Agar sizlarga ham yoqqan bo'lsa, men bilan birga tayyorlanglar. Yoqqan bo'lsa like bosinglar, kommentariya qoldiringlar. Kelgusi videolarimizgacha xayr, omonda bo'linglar.